Assalomu alaykum hammaga. Bugun 15-may. Bugun sayohatga otlandik. Gamburg shahriga. Xudo xohlasa sayohatdan ozgina videolar qo'yib, Gamburg haqida qiziqarli ma'lumotlarni aytib o'tib ketaman. Bremen, Hauptbahnhof. Bremen vokzalidamiz. 7:33 da poyezdimiz ketishi kerak. O'shanga ulgurishimiz kerak. 8-yo'li. Gamburgda bo'lamiz. Germaniya vaqti bilan 7:33 da yo'lga chiqqan bo'lsak, 8:50 larda Gamburgda bo'lamiz. Inshaalloh. Gamburg shahri aeroporti. Voy. Gamburg Hauptbahnhof. Gamburg shahri vokzali. O'zbekistonda ham o'shalar ekan. Xudo xolasa Starbucks kofe. Vokzalni tashqi ko'rinishi. Güzel çünkü Gamburg vokzali qanchalik kattaligi 14 yoki 15 yo'lakli vokzal. Bu Germaniyadagi o'rtacha vokzal. Havo ozgina bulutli. Yomg'ir yog'mayapti-yu. Lekin kutilyapti. Agar krossovkaga qiziqadiganlarga
Krasovkalar narxi 80 yevrodan boshlanar ekan. Qayerdir ko'chalar bo'sh. Ayollar do'koni, magazinni dizayn. Zilisna beauty, all the beauties. Gapi olayka. Magazinni oynasiga QR kod qo'yib qo'yishibdi. Kelgan odam skanerimiz qilib, o'z istagi ma'lumotni olish mumkin. Zara Calvin Klein koronavirusligi uchun faqat tashqarini ko'rsatish mumkin narsalarni. Agar magazinga kelib narsa olaman siz, oldindan ro'yxatdan o'tib, uchrashuv belgilab, o'sha vaqtga kelib narsangizni olib ketishingiz mumkin. Mango magazini. Bu yerda esa Levis. Hammasi pandemiya tufayli yopiq. Tissot magazini. Swiss made hand watch. Qaysini tanlagan bo'lardingiz? Kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ma'qulni Germaniya pochtasidan chiqarib yuboramiz. Lekin juda ham chiroyli soatlar. Narxlari o'rtacha 395 euro. €810 ham bor. Dollarga pichganda $1000. Soatlar haqiqatan dahshat. Soatlarga qiziqqanim uchun to'xtamay ko'rmay o'tib ketolmadim. Narxlari 1200 euro, 980, 650, 790. Bu yerda 1330 ga ham bor ekan. 1380. 1380 euroga Germaniyada sal eski BMW, BMW mashinasini olasiz. Va albatta Adidas magazini. Adidas magazinini ko'rmay o'tib keta olmaymiz endi. Adidas magazinining ajoyib qitta magazinining dizaynini ko'chaga faqat bitta krossovkani o'zini qo'yib qo'yishgan. Bor brendlar ro'yxati. Shopping day bo'ldi o'zi ham bugun. Ishtima sotib olmagan bo'lsak ham. Shopping day bo'ldi o'zi ham bugun. Shu soatlar 5900 eurodan boshlanadi. 4990 ligi ham bor ekan. Mana bu soat 14940 euro. 17 ming dollarlar atrofida. Dahshat. Ayollar yuveleriyasi. Ayollar yuveleriyasi erkaklarga nisbatan
arzon ekan, soat va taqinchoqlar. Ataylab qilinganmi? Ko'chada hech kim yo'q, ajoyib. Hamma qatdi. Magazinlar tugamayapti, yo'q. Gamburg markazi, shahar markazi, hokimiyat. Stil bilan aytganda. Manzara misa, manzara yu. Qulib bilan yechib ketsa bo'lar ekan a. Shuncha qulib. Nimani anglatar ekan endi qulublar. Haqiqiy Venetsiyani o'zi, Venetsiyada umuman kam joyi yo'q. Shaharni boshlanishidan boshlab oxirigacha hamma yo magazin ekan.
xolasa Gamburgga safarimiz tugayapti. Hozir poyezdimiz 9:15 deradi 10 minutdan keyin. 1 soat 15 minutda Bremenda o'zimizning shahrimizda bo'lamiz. Xudo xohlasa Bremenga kelib oldik. Hammaga maroqli kun. Kunlar yaxshi o'tsin. Sog' bo'linglar.